shu 5 oy bo'ldi qo'yganimizga, 1 yil bo'lgan qo'yganimizga prezident qo'l qo'yadi, sudga 3 oydan keyin yurishi o'zgaradi, turishi o'zgaradi, qip qizil paroxor bo'ladi. Qora bilan qo'l maytim, yo'q, u mumkin emas, sud unday qilmaydi. Yo, mana dalil, mana gap, mana ushlov. Hamma biladi-yu, lekin bilmaslikka oladi. Ko'radi-yu, ko'rmaslikka oladi. Bu tomoshabin. Bu siyosatimizga xiyonat. Holbuki o'tgan davrda sudyalarning mustaqil faoliyat yuritishini ta'minlashga qaratilgan ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Sudyalarning ijtimoiy muhofazasini kuchaytirish maqsadida ularning ish haqqi bir necha barobar ko'paytirildi. Soha vakillari jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod qilindi. Uy-joy masalalarida ular uchun qulayliklar yaratilmoqda. Lekin ana shunday e'tibor va g'amxo'rlikka munosib faoliyat ko'rsatish o'rniga afsuski sudyalar orasida sudya degan yuksak nomga noloyiq ishlar uchrab turibdi. Misol uchun Andijon viloyati xo'jalik sudi raisining o'rinbosari Abdullayev fuqaro Nuraliyevdan 150 ming AQSh dollari olayotgan paytda qo'lga olindi. Nimaga andijonliklarni? Hammani eldi yig'ib, butun jamoatchilikni yig'ib, bu illat bizda Andijonda bo'lmaydi endi. Bu noinsof ekan bu, deb aytmaysizlar. Nimaga? O'z burchini vijdonan bajarish o'rniga joylardagi ba'zi bir katakonlar, mansabdor shaxslar bilan munosabatni buzmaslik haqida ko'proq o'ylashi, ochiqni aytganda o'yinlar qilib yurishi hech kimga sir emas. Yaqin-yaqingacha sudlar tomonidan oqlov hukmlari chiqarilmagani shundan dalolat emasmi? Men tahlil qilib, menga aytdim, olib kelinglar qani, bironta sud oqlov qaroriga qo'l qo'yganmi? Nechta, qachon? Ming afsus, bo'lsa bitta yo ikkita. O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalari va virtual qabulxonasiga o'tgan davr mobaynida kelib tushgan murojaatlarning qariyb 50 mingtasidan ko'prog'i bevosita sudlar faoliyati va ularning qarorlaridan norozilik bayon qilingan.